Bugun El-yurt umumiy jamg'armasining 4-forum bo'lyapti. El-yurt umumiy jamg'armasi uchun bu odatiy holat. Har yili o'zini xorijda o'qib kelgan davlat tashkilotlarida ishlayotgan stipendiyatlar uchun xalqaro forum o'tkazadi va chet elda o'qib turgan hozirgi kunda O'zbekistonda bo'lgan stipendiyatlarni chaqiradi va ular o'rtasida networking, o'zaro tanish bilish, fikr almashish uchun alohida platforma hisoblanadi. Bu yil mana katta miqyosda tashkil qilinyapti. Hozirgi kunda Toshkent pediatriya tibbiyot klinikasida bolalar kardiyo jarrohiman. Shu El-yurt umumiy tashkil etilganda ilk qaldirg'ochlardan bo'lib 2008-2009 yillar davomida shu QS reytinglarda kuchli o'ntalikda bo'lgan University College universiteti magistratura bosqichida tahsil olib qaytganman. Men El-yurt umumiy jamg'armasi stipendiantiman. Shuni aytmoqchimanki, hozir yurtimizda biz yoshlarga sharoitlar keng yaratib berilgan. Hurmatli prezidentimiz aytganidek, biz yoshlarga shuncha sharoit beryaptilar. Biz albatta prezidentimiz bilan yelkama-yelka turib, mana shu siyosatni amalga oshirib, biz yoshlar shunga harakat qilamiz va biz olib borilayotgan siyosatlarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Prezidentimizning tashabbuslari bilan tashkil etilgan bu fond meni orzuyimni ro'yobga chiqardi. Bugungi forum maqsadi aynan mana shu vazifalarni bajarish uchun Davlat xizmati rivojlantirish agentligi tomonidan mana shu barcha vazirlik va idoralarning HR bo'limi rahbarlari ham jalb etilgan.